Assalomu alaykum hurmatli podpischilar. Yana bugun Qo'shiqbirda mashinalarning baholarini bir so'raymiz dedik. Şu muxlislar so'rab turibdi baholarni. Qo'shiqbirga giraverishda birinchi Dekkan bozor beni. Dekkan bozorda mana mashinalarni so'raymiz yana. Evet, yaxshimisan? Kobotlarımızın bahaları bilen danıştıramiz. 24-yil, kuzub 25, 158 milyon so'm. Metanamba. Zavodda arzon turibdi mashina. Kilometrlar ham oz yurgan. Necha deding? 158 milyon. 158 milyon ekan. 24-25. 24-25-yil. Mashina joy. Yana bu kobotimiz satıldı. O satıldımı? Nechaga ketdi bu? Bu kreditga ketdi bu. Kreditami? Ikkilamchi mi? Yana bir kobotimiz bor. 22-yil kuzub 23, 148 milyon so'm, 11 ming yurgan metallari bor. Hamma narsasi tayyor mashina. Krasiya degan aytgan yeri yo'q. Yaraverasizlar yana. Toza. Şöyle koş köpüre. Maşının iyisi mazda tuttuk ama iyisi mazda olup. Gelaverasizlar telefonlaşıp. Telefon numarlarını yazıp kaldıramız. Hava. Teyna. Bunda mekanik korobkamız bor. Mekanik korobka ekan ya, çok kısa vet. 120 milyon so'm gelish. 120 milyon dedi. Metani bor. 107 ming kilometr tuttu. 19-yil Ravon. 24 milyon bilan. Kraska prasya. Kraska bir kredimda azgina petno bor. Azgina petnosi bor ekan bir krelinde. Arkama elde krelde mi? Elde krelde. Nexia 3. 110 milyon so'm, 80 ming yurt tuttu. Metallari bor. Kraskasi toza 100%. Umuman narsa yo'q kraskasi. Garantiya ham mendan. Bizda shu kraska degan yozilib turadi da. Ha, kraskasi bo'lsa yozilib turadi. İçinde. Tasavvurdan şu yaxshi aytib, ben narsasini tushuntirib beramiz. Ajoyib. 2018-yil 110 milyon so'm avtomat korobka Nexia 3'imiz. Ajoyib. Ya bu 100 milyon so'm ya. 100 milyon? Necha yurgan bu? 78 ming yurgan, 77 ming yurgan ekan. 2018 ekan yili. Toza kraska vobshim deyman. Narxi 100 milyon. Ham olib turibdilar, hurmatli obunachilar. Rossiyadan pul o'tiradi, ha? Rossiyadan pul tashab, uyindagilarni boradi. Pazarga yetamiz deb uyindagilari dastavka etib ham berib turibmiz. Ajoyib, ajoyib. Bunday variantlar. Dastavka yapılamizmi? Yo'q, yo'q. Dastavka yapılamıydı ekanlar yine. Birine do'stimga yoki ota-onamga deb yozib, taxlab berasizlar. taxlab beramiz nasib bo'lsa. Ajoyib. Ya bundan kobotimiz 23-yil. Dartman bulunmu? Dartman bulun mexaniklar yo'q hozir. 24'te chiqdidan bir diyorum indi chiqmay turibdi hozir. Shuning mexanik korobkandim ishqibozlari ko'p mana. 145 milyon so'm. Metani bor. Tayyor kraskasi yo'q. Ya mexanik korobka. Ko'p yosh katta odamlar naylar akasini mexanik olib beradi-da. Sosteniyasi top-toza yana. Kelaverasizlar. Jentralar shu o'tdi, jentralar. Jentralar Jentray bundan mexanik korobka 23-yil kuzub 23, texpasport 22, 138 milyon so'm. 138. Yurgan kilometri yozilmoqda hozir korobka. Kilometri 20 20 ming ekan? 20 ming yurt. 20 ming yurt tutdi ekan. Bunda dum budjetli variantimiz bor. 2015-yil 138 ming yurt tutdi. Naqd pullar bo'lsa 102 milyon adım berberamiz. 106 milyon yazılıb tuttu. Aldı chap krelda kraska. Ha, petnomi? Metani bor. Bunda avtomat korobkamiz. 170 milyon so'm. Ajoyib. Lyuk hamma narsasi, ABS hamma narsasi bor. Metani bor. Metan toza qo'yildi. 170 milyon so'm. 18 milyon so'm bilan hamma narsasining ichida haydab ketaverasizlar mashina. Adingizni o'tadi, nomer olinadi, shu bilan 5 milyon 800 oylik to'lab. 18 milyonni tashiydi, minadi mashina. minib ketaveradi. Oyna 5 ming 800 dan to'lab yuraveradi. Yo'q, 18 dan menda 35-40 bor desangiz, bu 5 milyon 800 4'lere, 4,5'lara, 4 milyon 800'lere. Kamayadi, ha? Ajoyib. Ne shunday mashinalar so'rasangizlar, chiq mashinalar kerak bo'lsa, kommentariyada yozsangizlar, shu mashinalarni tushirishga harakat etamiz. Qo'ldan kelganicha harakat etib, nov mashinalar kerak bo'lsa qo'yib beramiz. Damazlarni keyingi videoga chiqaramiz, xudo xolasa. Telefon nomer qoldiraman, Anvarbeknikini
telefonlaşasızlar. Xabarlar. Gerek olsa bakananın soruysuzlar özleriniz, no maşın gerek, çık maşın gerek, sastaniyesi hemmesini telefonda gepleşip Pulu külü bilen mesela atıyor gepleşedi. Tamam. Hemmesini. Tamam. Hemen esen gepleşip ona telefonlaşıp geleveresizler. Yani koşuklara gireverişte Dekkan bazarda. Like'larına basıp, kollab, kuvatlab durasızlar. Rahmet emmeye.